Assalomu alaykum, obunachilarimiz. Mana Azizbek akam joylariga keldik. Farg'ona viloyati Chirgili bozori, 16-iyul, shanba kuni. Yangi shpanellarimiz chiqibdi, 3 eshik. Bir yog'i шилька. Bir yoqlari полка. Bunisini ham rangi bir xil, katta kichik. 3 eshik. Narxini 900 ming so'm qilib beramiz. Kupe shpanerimiz bor. Ideal состояние da turibdi. Полка lari. Roliklari ham zo'r holatda ishlayapti. O'rtasi шилька. Полка lari ham bor, tagida ham, tevasida ham, aynaklari ham tiniq holatda turibdi. Ideal состояние da, uncha ishlatilmagan. Buyog'i ham, bunisi ham полка si bor, вешалка si bor. Ikkita tagida ham полка si bor. Tevadagi antresoli ham отдельный bo'lib pastga tushadi ham. Mana. Oshiq-moshiqlari ham vakuumli bo'ladi. Vodiy bo'ylab доставка si 2 million 100 ming so'm qilib beramiz. Shpanerimiz bor, российский shpaner, 3 eshik bu ham. Bir yog'i шилька. Полировка bo'ladi. Bir yog'i полка. Buni 250 ming so'm qilib beramiz. Доставка si yo'q. Bu yangi первушка miz. Ikkita eshigi, bitta tortmasi bor. Bunisi ham xuddi shundan. Rangini xohlaganlaringni buyurtma qilsalaring qilib berilaveradi. Buni 550 ming so'm qilib beramiz. Yangi. Ispani garniturimiz chiqdi. Bu тумбочка si. Tortmalari ham MDF bo'ladi. Ideal состояние da turibdi. Bosh tarafi naqshlariga e'tibor beramiz. Matraslari ортопедический, ag'ini bag'ini to'ntarib ishlataverasizlar. 170 ga 220. Uzunligi 220, eniga 170. Bu termosi. Tortmalari. Bu shifoneri kupe bo'ladi. Bitta полка si bor, bitta вешалка si bor. Ichlari ham keng. O'rtasi полка li bo'ladi. Tag'ida ham bitta полка, bitta вешалка si bo'ladi. Ichlari ham tiniq holatda turibdi. Roliklari ham zo'r holatda turibdi. Chiroyli ochilib yopilyapti. Narxini 5 million so'm, vodiy bo'ylab доставка si ichida qilib beramiz. Yangi shpanerimiz bor. 4 eshik. Yangi bo'ladi bu. Bitta полка si bo'ladi, bitta вешалка si, tortmalari ham bor. Отдельный отдельный bo'ladi. Buni narxini 1,5 million so'm qilib beramiz. Доставка si yo'q lekin. Румынский shpanerimiz bor. 2 eshik. Полировка bo'ladi, toza yog'och bo'ladi. Полка li. Bu полка, bu вешалка. Buni biz 700 ming so'm qilib beramiz. Bu yoqda ham yuklarimiz bor. Германский bir juft kravatimiz bor, разбор bo'ladi. Narxini 1 million so'm qilib beramiz. Доставка si yo'q lekin. Bularni ikkita eshik, bitta kupe bo'lib ochiladi. Bir yog'i вешалка, seyflari ham bor. Ideal состояние da turibdi. Mana bu qirg'oqlari ham промка. Tevasida полка si bor, вешалка, taglarida ham полка lari bor. Ichlari ham keng holatda. Bunimiz ham bir yog'i. Полка, ikkita tortmachasi bor. Bunimizni 2 100 000 so'm qilib beramiz. Joyimizcha torligini hisobiga anaqa bo'lyapti. Bunimiz olti eshik, Toshkentniki. Ideal состояние da turibdi. Buni ham narxini 2 100 000 so'm qilib beramiz. Vodiy bo'ylab доставка si ichida. Yangi kravatlarimiz ham bor. Eniga 90, uzunligi 210. Мочалка bo'ladi, 5lik. Studiya materiali bilan 6 bo'ladi. Xohlagan цвет larni buyurtma qilsalaring, qilib berilaveradi. Taylar sondiq bo'lib ochiladi. Hamma yo'q гайка болт i, российский laminat, российский disklar ishlatilgan. Bosh tarafi ham komodchasi ochiladi. Bularni narxini 1 600 000 so'm, vodiy bo'ylab доставка si ichida. Bunimiz mexanizmligi bo'ladi. Mana taylari. Uchta oyog'i bor, o'rtada bellamchisi, ikkita mexanizmi bor, taylar dispi, российский dispi, beshli мочалка, studiya materiali bilan 6 bo'ladi. Bosh taraflari ham, komodchalari ham ochiladi. Mana materiallari ham моющий materialda. Bunimizni 1 700 000 so'm, vodiy bo'ylab доставка si ichida qilib beramiz. Bularimiz xuddi haligi 1 600 000 so'mga, vodiy bo'ylab доставка si ichida. Har xil цвет lari bor. Моющий material, silami, teddi materialni ham qilib beraveramiz. Oddiy materialni ham bor. Bosh taraflari ham, manalari ham станок da bostirilgan PX коронка. Narxini 1 600 000 so'm, vodiy bo'ylab доставка si ichida. Farg'ona viloyati Kirgili bozorida telefonlarimizni qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqib, telefon qilaverasizlar. Заказ bersalar ham, Xudo xohlasa, chiroyli qilib yetkazib beramiz.